حلقات مولا давай шурила шурила давай hammani qamonmaydi davay hammani qamonmaydi hammani qamonmaydi Ahad ko'rib turibsan, hamma bilan urushib seni yoningga olib turibman mana. Orada endi Ahadga ustoz kerak demasam bo'lmaydi. Kirishimdan oldin mana shu mana Sanjar Shohid ko'rib turibdi, yonimga oling deding. Yonimga oling iltimos deding kirayotganda bitta sizsiz deding. Yoningni oldim Ahad, oz nima deyishim kerak edi. Hammani yana oxir nima deb ustoz kerak deb qo'yishim kerak edi-yu Ahad. Mani ahmoqligim hozir hamma mani ustimdan kulyapti o'sha yerdagilar. Butun xalq kulyapti Ahad. Vaholanki men sendan qarzim yo'q, seni mendan qarzing bor. Men hozir gapiradigan bo'lsam, Ahad senga so'z berdim, gapirmayman. Na to pashlo, men butun el oldida kimligingni. Meni-yu bilishadi Ahad, men xalq oldida poklandim, alhamdulillah. Ahad, qo'y, men senga aytaman, jaholat paytimda bo'lganimda o'sha davnim-davn bu gaplarni ham aytib o'tirmasdim. Ikkiga bo'lardim, qo'yardim seni. Ahad, sendan iltimosim. İltimosim yaninaman sendan. Qo'y, Jahongir akamni o'zini hayoti. Hech kimga osilma. Jamshid akamni o'zini hayoti. İltimos sendan. Ijodingni qil. Senga ruxsat berishayotgan ekan, indashmayotgan ekan. Shundan gramotni foydalan. İltimos, ota-onamni hurmati indamay turaman. Rostdan aytaman senga. Aytvorsanki, o'tgan safar ham ota-onasini xur. Axat o'tgan safar nimaga kanitel bo'lganini o'zing bilasan-ku. Seni Shuhrat Mavlonov yoningga olib qoldi. Axat bo'lmasa 2 ga emas 3 ga bo'lib olardim seni o'sha. Men senga karlab gapirayotgan joyim yo'q axir. Va vremya affekta odam to'g'ri qizishadi, lekin axat to'g'risini aytolmayman. Bu gaplaringga bor-ku, seni 3 ga bo'lib olishgan. Qarochi, senga bitta iltimosim, axat, yalinaman, yolvoraman. Xalqning nomidan, elning nomidan, yurtning nomidan o'sha sen yozmagan bo'lsang ham o'sha sherni lekin seni nomingdan ketgan, seni kimligingni, afyoraligingni men chiqarib beraman deyman. Axat, u sen meniki 2 3 ta magazindan qarz, uni chu, qolgan narsalar qo'y axat, men bilan vayvayt qilma. Iltimos, sen ham men ham odam alaykissalom, men avlodlarimiz jimgina yashaylik. Iltimos sendan. Xo'p, assalomu alaykum. Uzr so'rayman. Sen meni giveawaydagi qarzdorlarimni o'ylama. Ular senga o'xshagan afirist aldoqchi uchirib ketdi. Mana men rozi bo'lardim. Men o'zim 1 yillik reklama qilib qarzlarimdan qutulaman, sen xavotirman. Senga o'xshagan afirist aldoqchilar meni o'rtada qoldirib, menga o'rtada qolganman har doim. Aldoqchilarga o'xshab, sen prime afiristsan. Nada buyt keltirib beraman sen afiristligini. Sen ota-onamga tiltek qizmagan, ota-onam necha yildan beri seni kinoraning, seni mayli shu bolaga yordam bo'lsin deb tushib berishdi. Padaringa la'nat olib kelmagan, unaqa ko'p gapiraverasan bola. 3 ta front ko'rish ochib yuborsan, Gitler xatosini qo'lsin. O'zi seni o'zi boringni o'zi xato ko'z, bu yerda yurishingni o'zi xato. Qarochi, senga o'sha gap, axat. Chiqqan joyingga priyam tiqib yuboraman, tushundingmi? Ofisingga bordim, qidirib yo'q ekansan. Gap so'zing bo'lsa, primoy gaplashur. Tushundingmi? Qolganlarga uzrning bor. Assalomu alaykum. Joningga sog' bo'lsin. Ijodlaringizga omad. Bizaga siz o'zi bundan qolib ustoz hisoblanasiz. Ahad qayim ustoz kerak degansiz-ku o'sha. Bizani endi boshimizda turib, xudo xolasa o'zingiz proyektlarimizga yordam berasiz. Boshingiz omon bo'lsin. Ustozlarimiz boshiga. Men qarada endi. Seni shogirdligingga ham, boshqasiga ham ochiq gap aytaman. Xunuk gap, lekin tupirganim bor. Ochiq gap-da, senga emas o'zi. Bu sohada. Senda bitta narsani hurmat qilaman xolos. Boshqalar ham shu bo'lsa kerak. Seni tug'ilib o'sgan yurtingni hurmat qilaman. Senda boshqa hurmat qiladigan hech nima yo'q, axat. Shuni bilgin. Sherni ham o'zing yozmaysan, afirishsan, aldoqchisan.
tam hammaga sirlarni ochayotibsan, kim bilan nima, nima qilasan, qo'ysang-chi, mazza qilib yurolmaysanmi? Dabroni olsan, dabro deb yurolmaysanmi? Ne pitlaga o'xshab chertafan chitib olsang-ku, axir. Karochi, iltimos sendan jimgina yur. Tug'ilib o'sgan yurtingni obro'sini tushirma. İltimos sendan u yurtdan buyuk allomalar, buyuk akalarimiz, yaxshi insonlar bor. İltimos sendan. Xo'p, senga yalinaman. Tushundingmi? Rahmat. Yaxshi sifatli bir 30 milliardini daraxt ekishga sarflasak-da bittang 5600 so'mga yashasa bo'ladi desang. Bittang endi 30 milliardga shaharga daraxt ekamiz. Aka, 30 milliardga odamlarga gaz bering, svet bering. Daraxt o'zi yetarli shaharda. Daraxt o'zi yetarli shaharda. Hamma yoq xalqan o'zi zeleniy respublika O'zbekiston. Bila insof bormi yo pul yeyishni bir yo'limi bu? 30 milliardga ham daraxt ekadimi? Biz qachon O'zbekistonda yashaymiz? Musofirchilikdan bora bir normalni ish qachon berasizlar bizga? O'zbekistonda 30 milliardga bilin daraxt ekkandan ko'ra zavod fabrika quringlar, bir 500 dollardan oylik beringlar, biz ish qilib O'zbekistonga bor vatanimizda. Musofirda yurmasdan 30 milliardga daraxt ekamiz bu aql ezish bo'lyapti. Mana nagili ichib xalqni ezish bo'lyapti mana. Kelyapti. Mana kayib dabdala kayib melisa formada. Ya xodim ichib yursa mumkinmi xodim? Kayib mana. Mana oyog'ida tura olmayapti, lekin xalq tez yapti. Mana bu yerda Investitsion loyihalarning taqdimotiga oid tasvirlar namoyish etildi. Taqdimotda davlat rahbari Toshkent hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevga murojaat qilib, shahar ichidagi qurilish ishlarini tanqid qilgan. Men Toshkentda ishlaganman og'ayni 4-5 yil. Bu yerga 120 mm'lik kichkinagina kanalizatsiya qo'yganmiz. Sen esa u yerda 9 qavatli uy quribsan. Xudo xayringni bersin, chiqarish uchun nasos stansiyasini qurishimiz kerakmi yoki yo'qmi? Trubalarni kuchaytirish kerakmi? Maktabgacha, bog'chacha dedi Shavkat Mirziyoyev. Men Toshkentda ishlaganman og'ayni 4-5 yil. Yerda o'zi kanalizatsiya mana 120 lik qo'yganmiz. Kichkinagina. A yerda sen 9 etaj uy qo'yib qo'yasan. Xudo xayr qilsin, nasosni kachatlardan qo'yib qurishimiz kerakmi yo'qmi? Nasos kanalizatsiya.